Nechi pul deyapsiz aka bular? Xo'rozlarni 200 ming so'm, makyorlarni 150 ming. Hali sotganingiz yo'qmi? Uyda sotdik, jupini 300 mingdan. Er xotini. Xo'rozlar ham katta ekan. Bularchi, bular nechi puldan? 450'dan. 450 dan? Kam bu. Xo'rozmi bular? Shu ham xo'roz. Aka, bular nechi pul ingichkilar? 90 mingdan oldim o'zim. Sot. So'ygani 90 million. Xo'roz nechi pul sotildi? Ular 180 mingdan 160 dan beryapman. Tortmadinglarmi buni? 7 kilo olyapti. 7 kilo. O indularchi? Indigilar 500 ming kam. 500 ming kam. Bular qo'lga tegishi nechi pul? Ular 150. 150 ming. Qaysi? Bular 180 ming kam. Xo'rozlar ekan. Bilasizmi? Nechi puldan qora to'g'rilar? Qarato'lar 70 ming kam. Uchala olsa 50 ming kam. 50 ming kam. Tug'mayapti bular yo? Bitta ikkita tuxumi bor. Endi. Dam olish deganda hozir a? Bular ham? Bular nechi puldan? Do'ppili 120, ular 100 ming kam. Do'ppisi ajoyib ekan. Bular-chi? Ingichkalar. Bular kattalari 100 mingdan, kichkinalari 80 mingdan. Bo'ladiganiki, Bo'ladigan so'ramas. endi pastdan, Ha? endi pastidanmi, tepasidanmi? So'rang, chilkamda. 40 mingdan bo'ladimi? Yo'q. To'lanmadimi? Sizdanmi? Aka, mana keldi. Yo'q, egasi yo'q ekan. Sizdan emasmi? Yaponlar nechi pul? Xo'roz shekilli ya bular. Ikkita makoni bor, mana buni makon. Nechi puldan? 100 mingdan makon kam bor. 100 mingdan. Bu yapon makonlar nechi pul ekan? Nechi pul deyapsiz aka? Liboy nechi puldan? Boshlanishi. 150 mingdan tortib 100 ming. 100 mingdan 150 u oqi zo'r ekan a? Tug'ayotgani bormi? Tug'ayotgani? Endi bo'lsa kerak uyda. Endi uylar. Puli nechi pul? Mana shular tanlab olishdi. Ha, siz ko'rinmaysiz-u, gapiravering. Ruxsatnoma olib keling syomka. Ha, ruxsat nima bo'ladi video yo'qsa? Yo'q, men olgizmayman-da. So'rab olish kerak, aka syomka qilaymi, maylimi? Ha, so'rab o'tiradimi buni? Просто aka achchiq qilib nima qilib, bu chiqmaydi o'zi, просто buni nechi pul aka bular? Hozir 250 ming, ko'zasi 150 ming. Hindularchi? Bular 600 mingdan. Aka bozoringizni bersin, ha? Ha, aka bilan nervsiz qilib, nechi pul deyapsiz aka bular? 200 ming. Do'ppiliklarchi? Ko'ngil berishdi, olsa. Nechi pul? 100 ming, 150 ming. Nechi puldan deyapsiz bular? Tortib aytmadingizmi? Tortmadinglarmi kilosini? Lekin 10 kilodan og'ir narsalar. Sotildimi? 550. Bularchi qoralar? Qoralar 100 so'mdan deyapmiz. 80 sotildi bular. Zot katta bo'ladi, suyagicha qolalar. Bularchi aka? Xo'rozi. Bular 100 ming so'mdan deyapmiz, xo'rozimiz 250 ming. Bo'lsa beramiz. Jaydarlar 80 mingdir. Bu ikkovi nechi pul? Qora kiyimli qancha? Ikkovi yoshlar nechi pul, qoralar? Bunisi 250, narigisi aka 300 ming kam. Bular nechi pul? 50 ming. Ingichkichi. Bozoringizni bersin aka. Bular xo'roz shekilli. Xo'roz, xo'roz. Nechi puldan deyapsiz? 500 Ma tish ketib qoldimi? 500. Sotilma etmadingizmi? So'rashim etdimi? So'rashyapti. Nechi pul? 350. Bular ham sizdan jaydarlar. Nechi puldan? 120 ming. Ingichkalarchi? Ingichkalar 80 mingdan. Ingichka o'tib olib. 80 ming. Pulini bilmaysin bular? Aka puli nechi puldan? 250 mingdan. Tug'ayotgani bormi buni? Ha, bor ichida tug'yapti. Burulilarchi bular? Iziga beraman. Mashina qancha bo'lyapti o'shanda? 20 ming oldi. Qancha bo'lyapti? 220 ming oldi. 1 million 200 ming. Chiroyli olgan. Bu necha kilogacha bo'lar ekan? Necha kilogacha bo'lar ekan bu baxsa? Bo'lsa kerak. 1 million qancha bo'lyapti? Go'shtga endi bular ha? 80 ming berasiz. Ha, buni boq ijozatda bular. To'xtat, Hammasi xo'roz ekan. O'ziga o'zi bo'lib qoladi. Ko'paytirasizmi? Bu makallar bor. Xo'rozlarni atib sotaveryapti. Qo'shib xo'roz qo'shamiz. Men 50 mingdan olaman. 80 minglar ketdi o'qdi. 10 mingga diqqat. Chiroyli olganlar bu. Xo'rozmi bular aka yo makoni ham bormi? Nechi pul deyapsiz aka? 200 mingdan. Sotdingizmi yo pul berishdimi? 135 dan optimga bermaydi. Nechi puldan bular aka? Oqlari. 200 mingdan kam bor, 150 dan bo'lsa beraveramiz. Mo'sir erkak, bo'g'ozlari ham bor. Bo'g'ozlari nechi pul? Bo'g'ozlari ham 170 ming, 20 ming bag'i bo'ladi. Adres Quva, ha? Adres Quva. Bolalari 80 mingdan. Ayol, erkak, hammasi ayrıca bo'ladi. Cheklanmagan miqdorda qilib beraverasiz, ha? Qilib beraveramiz. Nomerda aytib keting, qora aka siz. 91 123 46 53. Aka bozoringizni bersin, ha? Bular ham sizlarmi? Bular nechi pul? Ularda bu xo'rozlari 80 mingdan kami bor. Ha. Makonlar 100 mingdan kami. O'ta birama ham bor, u ham 100 mingdan bor. Tug'mayotganlari ham bor, tug'mayotganlari. To'g'ri aka. Bozoringizni bersin, ha? Nechi pul deyapsiz? 1 million kami. 1 million. 20 kiloni tepasida. O'n aytgan. Bu ham oldim videoga bor. Pul berishdimi aka bunga? 550 dan beriladi. 550 dan. Ko'pmi aka yo? Ko'p, ko'p. Ko'p bo'lsa bir nomer pomir qo'yib qo'yasizmi? Ha, aytavering mana. 88lik. 88lik. 996 95 14. Manzil qayer? Manzil Asaka, Qoratepa. Ha, bo'ldi, Qoratepadan ekan, o'zimizdan Asaka. Andijon viloyati Asaka. Bo'ldi aka. Nech turing aka? 20 mingdan aka, qo'yapti. Quyonchalar nechi pul? 30 ming semiz ham quyon. Quyonchalar nechi pul? 60 ming. G'oz nechi pul? 300 ming ekan. Bunisi-chi, mana ular, induylar. Oqlari-chi? Aka sizdan. 350. Bu o'ziniki emas u. Nechi kilo ekan bular? Sotdinglarmi bular?